Qiziljoylar, sizlarga zo'r layfhak aytmoqchiman. Doim go'sht olib kelishganda, ayniqsa bozordan go'sht olib kelinganda, doim bilasizlar, shunaqa lahm go'shtga suyakli go'sht qo'shib beriladi. Bozorlarda, korzinkalarda endi qo'shib bermaydi, o'zingizga qarab olaverasiz-ku, bozorda обязательно qo'shib berishadi. Bizda ham shunaqa go'sht olib kelganda mana shu suyaklar qoladi-da, ko'p sho'rva qilamiz. Baribir sho'rvadan ham qolib ketadi. Sho'rva ham ko'p ichilmaydi sovuq kunda. Quyuqroq ovqat yaxshi keladi-yu. Shunga bitta sizlarga har doim qiladigan ovqatim bilan bo'lishmoqchiman. Nima ovqat qilaykin deganinglarda, shunda mana shuni tayyorlab olasizlar. Ertalabdan solib qo'ysanglar ham bemalol ishlarni qilaverasizlar. Kechgacha o'zi pishib yotaveradi. Buni kelib pasaytirib, nimadirlar qilib vaqtinglar ketmaydi-da, xullas. Shuni oldinglar-yu gapimni to'g'rimi? Endi bu go'shtlarga hozir tuz, ziravorlar sepib olamiz. Yaxshilab ozgina hamma joyiga yetkazib olamiz. Yog' solishingiz shart emas. Xohlasangiz sovarsangiz ham bo'ladi. Bilasizlar, o'zingizlar bilasizlar. Bilganinglarni qilinglar desam. Xullas hamma joyiga ziravorlar tegsa. Ko'p mohora, qo'rma sho'rva, qaynatma sho'rvalarga sovoraman-da, baribir qolib ketadi-da. O'shanga sho'rgan bo'lganman. Endi buni ustidan kartoshka, sholg'om, ozgina qovoq, piyozlarni terib chiqamiz. Non oraman deydi-ku, shunaqa. Hazil. Non olasizmi? Hayajonlansam shunaqa. Esimdan chiqib qoladi gapirayotgan gaplarim. Xullas mana sovordim. Buni ustidan hozir pomidor ham sovoraman, lekin pomidorim qolmabdi. O'shaning uchun har doimgidek yana mana firmaning organikumdan sovoraman. Shunaqa gaplar. O'zi karam ham solardimda, karam to'g'risi hozir chiqqanim kelmadi, uyda qolmabdi. Karam sovarsa undan ham zo'r bo'lardi. Bostirmani dimlama qarab qilishadi-ku, xuddi shunaqa, faqat mana shu suyakli go'shtlarni ishlataversanglar, prosta sizlarga foydali bo'lsin deb oldim-da. Yoqsa ham, yoqmasa ham podpiska bosib, like va obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin men buzmay sovaramizdan hazillashgan bo'laman. Hazil qilmoqchi bo'ldim. Keyin mamda ko'k bor edi, zelin, tashnich, mashlarni ham shundoq yuvmasdan sovarsanglar ham bo'ladi. Hazillashyapman. Yuvib, hozir buni ham sovaramiz. Ana yuvaman, yuvmas ekan deb o'ylamanglar, yaxshilab yuvaman hozir. Shunaqa mana bo'ldi, sovardim. Buni bir 1-2 soatlardan keyin olib tashlasanglar bo'ladi, ozgina mazasi chiqib o'lib olgandan keyin kerak emas. Bo'ldi, mazasiga endi pishganda ko'rsataman. Meni yog' sovardim, chunki esimga tushib qoldi. Bu mol go'shti-ku. Qo'y go'shti bo'lganda doim o'zini yog'i chiqardi-da, ozgina suv qo'shardim. O'shanga bunga ozgina yog' sovardim. Bir cho'mchdan ko'proq soldim, keyin bir kosacha suv sovardim. Hozir sekin chetidan qaynashni boshlab shitirlaydi-ku. Ana shunda qopqog'ini yopib, tegini past qilib bo'ldi. 5-6 soatga dimlab qo'yasizlar. 2-3 soatdan keyin mamsini olib tashlasanglar ham bo'ladi. Xohlasanglar qovonni olib tashlaylar, chunki bu уже pishib ketadi-da. Kartoshkalar ezilib qolaversa ham bo'laveradi.